Assalomu alaykum, Marjon Mebel YouTube kanali obunachilari. Xudo xohlasa, sizlarga Marjon Mebel yangilik qilishdan to'xtamaydi. Video boshlanishida shu videoga bitta like bosib qo'ying va bizga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa, hali yangiliklar oldinda. Ishlarimizni, Xudo xohlasa, Marjon Mebel kanali obunachilari uchun ishlarimizda yotoqxona yokida mehmonxona mebellarimizni xarid qilsangiz, bonusiga sizlarga patinka qo'yadiganlarimizni bonus qilib qo'shib beramiz. Xohlang, bir dona oling, xohlang, 10 ta oling, 10 ta patinka qo'shadigan, patinka qo'yadigan sizlarga qo'shib beramiz. Faqatgina Marjon Mebel kanali YouTube kanali obunachilari uchun qilib beramiz. Ishlarimizni sifatiga, Xudo xohlasa, javob beramiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Доставка si ichida bo'ladi. Vodiy viloyatlariga доставка установка si ham ichida bo'ladi. Xudo xohlasa, qulay narxlarda sizlarga yetkazib beramiz. Kanalga bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Faqatgina kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Hali, Xudo xohlasa, bundan keyin bonuslarimiz hali oldinda. Hammaga rahmat.